Turmush o'rtog'ining bevaqt o'limidan so'ng moddiy qiyinchiliklarga uchragan Mubina Roziyeva o'zi yashovchi hudud mahallasi raisiga yordam so'rab murojaat qildi. Men turmush o'rtog'im 4 yil oldin vafot etgandilar. 3 farzandim bor. Birtasini turmushga berganman. Birtasi voyaga yetmagan, birtasi esa Toshkent transport universitetida 4-chi bosqichda o'qiydi. Mana shu mahallamiz prezidentimiz tomonidan berilgan yordamlar tufayli uni ham kontrakt pullarini to'lab berdilar. Mahallamiz ham doimizdan xabardor. Kogon tumani Arabxona qishlog'ida yashovchi Rano Shokirovaning o'g'li 1-chi guruh nogironi. Rano opa ayol boshi bilan ilgari uy ta'mirlash bilan shug'ullanib pul topardi. Jigarbandi betob bo'lib qolgach ishga chiqa olmadi. Moddiy qiyinchiliklar uni ham mahallasi eshigini qoqishga majbur qildi. Tibbiyot xodimlari tarafdan agar hozir qishki payt bir haftaga bir marta keladilar o'zlari, agar ko'proq qish vaqtiga shamollanadi o'g'lim, kelib xabar olaylar, undan ham yaxshi bo'lib ketardi. Hozirda Rano Shokirova yuqori qavatdan 1-chi qavatga ko'chib, o'g'lining ta'lim olishi uchun zarur sharoitlarni tayyorladi. Homiylarining yordami bilan uyini o'z qo'li bilan mana shunday ko'rkam ko'rinishga keltirdi. Shu mahalla a'zosi Muzayyam Asrorova ham ishsizlik bo'yicha ro'yxatda turardi. Endilikda u ham mahalla ko'magida ishli bo'ldi. Mana tomondan kelib xabar olibdilar, xudoga shukr deyman, ishga joylashtirdilar. Ashkigallar menga bir davlat kelib, har nechta kunga kirib, mendan xabar olib ketadilar. O'tgan yili Adolat mahallasidan ishsiz sifatida ro'yxatga olingan bir necha ayollar hozirda mahalla yordami bilan tikuv sexida ishlamoqda. Temir daftarga turganim sababli ish so'rab kelgan paytim meni qabul qildilar. Ish bilan ta'minladilar. O'zim ham xursand bo'lib ketdim. Uyimizda oldida bir qadam bo'lgan uchun ishga kelib, shera joylashdim. Mahallalarda aholini xatlovdan o'tkazish jarayonlari davom ettirilib, ularga ko'maklashilmoqda. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.